Samarqandda oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha yillik xalqaro anjuman o'z ishini boshladi. Forumda dunyoning 32 davlatidan 600 dan ortiq xorijlik mehmonlar, 30 dan ortiq nufuzli xalqaro tashkilotlar vakillarining ishtirok etayotgani jahon hamjamiyatining unga katta qiziqish va e'tibor qaratayotganidan dalolatdir. Xalqaro konferensiya ishtirokchilariga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning murojaati o'qib eshitirildi. Qayd etilganidek, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, uni barqaror yetkazib berish, ochlik va qashshoqlikka qarshi kurash masalalari bugungi kunda nihoyatda dolzarb bo'lib bormoqda. So'nggi 10 yillarda yashil inqilob va innovatsion texnologiyalarning keng joriy etilishi tufayli qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi keskin oshdi. Tobora ko'payib borayotgan dunyo aholisini oziq-ovqat bilan ta'minlashda sezilarli yutuqlarga erishildi. Biroq hamon sohada o'z yechimini kutayotgan masalalar bisyor. Samarqand anjumani davomida ana shunday muhim masalalar haqida atroflicha fikr almashilib, global miqyosda oziq-ovqat xavfsizligini mustahkamlashga xizmat qiladigan yangi tashabbus va amaliy takliflar ishlab chiqilishi rejalashtirilgan. Forum ishini kuzatib borayotgan muxbirlarimiz voqea manzilidan xabar qiladi. Bilasizmi, islohotlar qachon chin islohot bo'ladi? Qachonki ular ta'sirida oddiy insonlar taqdiri o'zgarsa. E'tibor bering, 2021-yil pandemiyadan keyingi butun dunyoda oziq-ovqat taqchilligi kuzatilayotgan bir sharoitda O'zbekiston global oziq-ovqat indeksida 10 pog'onaga yuqoriladi. Bu mamlakat islohotlarda to'g'ri yo'lda ekanligiga bir dalolat edi. Bugun mana shu yilda O'zbekiston sobit ekanligini yana bir bor isbotladi. Ya'ni Birlashgan Millatlar tashkiloti tashabbusini birinchilardan bo'lib qo'llab-quvvatlagan holda oziq-ovqat konferensiyasi shu yo'ldagi navbatdagi qadam. Sizning, bizning, bolalarimizning, insoniyatning buguni, ertasiga daxldor masalalar muhokamasi, ammo bu shunchaki muhokama maydoni emas. Unda konkret muammolarga konkret yechimlar ham bor. Bolalar sog'lom, oilalar farovon bo'lishi uchun. Bugungi siyosatimizning eng boshidan maqsadi ham, maslagi ham shu edi aslida. Bugun unga yanada qattiq kirishildi. Dunyo hamjamiyatining e'tibor va albatta e'tirofi bilan qo'lni qo'lga bergan holda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining konferensiya ishtirokchilariga yo'llagan murojaatida ham aytildi, O'zbekiston Birlashgan Millatlar tashkilotining bu yo'ldagi har qanday tashabbusini birinchilardan bo'lib qo'llab-quvvatlaydi. Murojaat tadbir ishtirokchilariga O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov tomonidan o'qib eshitirildi. Global chaqiriqlar agrar sektordagi eski yondashuvlarni qayta ko'rib chiqishga undayapti, toki tizim prezident murojaatida ta'kidlanganidek yanada samarali resurs tejovchi sohaga aylansin. Qishloq joylarda hayot tarzi yaxshilansin. Biz muammolarni nafaqat mamlakatlarimiz darajasida, balki mintaqaviy miqyosda ham muhokama qilamiz va ularni birgalikda hal etish yo'llarini qidiramiz. Barchamiz uchun muhim bo'lgan inson ratsionining sifatli va to'liq ovqatlanish masalasi bo'yicha o'z fikr va qarashlarimizni bildiramiz. O'zbekistonga kelganimda amin bo'ldimki, bu yerda oziq-ovqat ishlab chiqarish, xususan meva sabzavot segmenti juda yaxshi rivojlangan. Men tarixiy buyuk ipak yo'lida joylashgan bu shahar va mamlakatingiz imkoniyatlarini juda yaxshi bilaman. Shu yerda jahon hamjamiyati oldida turgan dolzarb vazifalar ham aytildi. Bunda O'zbekistonning ham o'z takliflari bor. O'zbekiston agrar siyosatda ustuvor muhim bo'lgan yo'nalishlar endi butun dunyoning oziq-ovqat xavfsizligi strategiyasidan ham joy oladi. Samarqand deklaratsiyasi yordamida muhokamalar ketyapti. It's amazing how the policy makers from across the world have been... Butun dunyodagi siyosatchilar, yirik tashkilotlar o'zlarining taqdimotlari, muhokamalari va dunyo uchun umumiy vaziyatni yaxshilash bo'yicha o'z fikrlari bilan o'rtoqlashsa ajoyib. Xususan, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, muqobil oziq-ovqat manbalarini joriy etish haqida so'z yuritildi. Axir, resurslar cheksiz emas. Mamlakatingiz bu borada yaxshi natijalarni ko'rsatmoqda va yurtingiz endilikda o'zini nafaqat paxta va g'alla, balki sabzavot va meva yetkazib beruvchi davlat sifatida ham namoyon etyapti. Logistik imkonlarni kengaytirish, mahsulotlar sifatini oshirish, oziq-ovqat ta'minotida ishlab chiqarish zanjirlarini kengaytirish, bolalar va o'smirlarning sog'lom ovqatlanishiga ko'maklashish, kichik va oilaviy xo'jaliklarni qo'llab-quvvatlash. Katta kichik formatdagi har bir uchrashuvda ko'tarilgan masalalar natijasida erishilgan xulosalar mana qaysi yo'lda xizmat qiladi. Honorable President of the Republic of Uzbekistan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti o'z murojaatnomasida oziq-ovqat xavfsizligini rivojlantirishning muhim yo'nalishlarini qayd etdi. Xususan, faol ilmiy innovatsion strategiyasi doirasida oziq-ovqat xavfsizligini monitoring qilishning yagona tizimini yaratish zarurligi haqida so'z yuritildi. Bunday dasturni yaratishdan asosiy maqsad oziq-ovqat xavfsizligi tizimini yagona nazorat mexanizmini ishlab chiqish va joriy etishdan iborat. O'z navbatida shuni aytishim mumkinki, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini oziq-ovqat bilan ta'minlash tashkilotimiz oldida
sohasidagi ustuvor vazifalardan biridir. Biz O'zbekiston bilan bu boradagi sa'y-harakatlarimizni bundan keyin ham muvofiqlashtirishga tayyormiz. Maqsadlar qachon amalga oshadi? Kuchlar birlashganda, kuchlarni birlashtirish uchun esa bundanda qulayroq fursat yo'q. Avvaliga har bir davlat tomonidan ishlab chiqilgan takliflar o'rtaga tashlandi. Keyin esa shu asosda deklaratsiya qabul qilindi. Bu konferensiyaning kutilgan kulminatsion nuqtasi. Food security is the global issue. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash butun dunyo uchun juda muhimdir. Shu nuqtai nazardan qaraganda, mamlakatingiz agrosanoat bosqichiga qadam qo'yayotganini hisobga olsak, Bangladesh ham qishloq xo'jaligi mamlakati bir-birimizga taklif qiladigan narsalarimiz bor. Shuning uchun bu tadbir biz uchun juda muhim. Food is vital to all the world and the president of Uzbekistan understands this. Oziq-ovqat xavfsizligi masalalari hozir butun dunyo uchun dolzarb va O'zbekiston prezidenti buni tushunadi. Uning tashabbusi bilan biz hozir sohaga oid muhim mavzularni muhokama qilmoqdamiz. Biz soha oldida to'plangan savollarning maksimal sonini qamrab olishga harakat qildik. Bu jarayonga ilm-fanni joriy etish, o'g'itlarning yangi turlarini yaratish, tuproq tarkibini o'rganish va boshqalar. Bularning barchasi innovatsiyalarni jahon miqyosida amaliyotga tatbiq etish maqsadida ekspertlar va qaror qabul qiluvchilar bilan batafsil muhokama qilinadi. 32 davlatdan agrar sektorning 620 dan ziyod vakili bu ishonch to'g'ri deganimizga ishora qolaversa, global iqlim o'zgarishining salbiy ta'siri ta'minot zanjirlarida keskinliklar keltirib chiqarayotgan geosiyosiy fondi bu birlashish g'oyatda muhim har birimiz uchun.